Assalomu alaykum. Keling, va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Keling. Aka, bu nima aka? Bu shu ziralar mana masalan o'zimizni Samarqand zirasi. Samarqand olib kelamiz, kilosini 60 ming so'm beryapmiz qora zira. 60 ming so'm. Mana shundan. Tuzlar 5 ming so'mdan 2 kiloligi. Оптом narxi 2 kiloligi. Mana lavluvrislar kilosi 80 ming so'mdan оптом narxda. Mana mayizlarimiz Samarqand mayiz, kishmish oshniki 30 ming so'm kilosi. Mana bu qalampir yiriklarimiz 30 ming so'mdan. Mana yirik murchlarimiz 130 ming so'm. Ha, mana bu горный choylarimiz bor. 100 gramm 15 ming so'mdan. Давление, сахар, ha, foydali narsa. Mana gulatalarimiz 15 ming so'm kilosi. Mana шиповник larimiz 25 ming so'm. Mana ularimiz 3 mingdan pachkasi. Ular 1,5 mingdan. Har xili bor. Har xili bor. Tekrar. Ha, bu приправа lar, har xil приправа lar. Bulyonlarimiz 5 mingdan. Zo'r nimalar. Mana qora murchimiz bor, qalampir murchoq, barbaris, yirik murch, chay urug'i, mana zig'ir urug'i, ashqovoq urug'i, keyin kunjut, sedona, hamma narsa bor. Getiraylar. Ha. Mana kurkumamiz bor, qonni rosa filtrlaydi, yaxshi narsa. Mana imbirimiz bor, shamollashga zo'r. Keyin mana bu tepada ham giyohlar bor, har xil giyohlar, ziravorlar оптом narxida, оптом. Оптом. Kilolar qanday bo'lsin? 93lik 482 37 77 7 7. Bu ichkarida ham mana оптом narx beradiganlarimiz borda mana. Mana Xitoy tuzlarimiz 25 ming, mana rol pullarimiz 20 ming so'm, mana o'zimiz tayyorlaydigan tarkibida 5 xil narsa aralashgani 35 ming so'm. Mana tuyulgan ziramiz bor, kilosi 55 ming so'm. Mana bunaqa paprikalarimiz 20 ming, mana bunaqa bargaliskalarimiz 30 ming. Bu kashirlarimiz 20 mingdan. Mana quritilgan чеснок larimiz bor, rayhon, sanno, ko'p narsa bor. Xullas xili bor aka narsalar. Manzil Farg'ona, Tilla bozoridan kiraverish. Ismim Eliyor. Dehqon bozoridan Tilla bozoriga chiqishga qo'l oldi. Tilla bozoriga chiqishga arzon va sifatli mahsulotlar bor. Yonimizda оптом mana pomidor bodringlar ham оптом.